Yurtimizda dini bag'rikenglik va vijdon erkinligini ta'minlash, shuningdek, yoshlarni terroristik, ekstremistik va boshqa buzg'unchi g'oyalar ta'siridan samarali himoya qilish maqsadida jamiyatda ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasida adashib yot g'oyalar ta'siriga tushib qolgan va xorijda sarson-sargardonlikda yurgan hamda qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan yurtdoshlarimiz vatanimizga qaytarilyapti. Kuni kecha toshkentlik 1972-yilda tug'ilgan Dilmurod Rahimov ham 7 yillik ayriliqdan so'ng o'z yaqinlari bag'riga qaytdi. Aniqlanishicha u 2013-yilda turmush o'rtog'i Zuhra Rahimova bilan Dubay shahriga boradi. 2013-yildan 2015-yilgacha Zuhra Rahimova diniy ta'lim oladi. Dilmurod Rahimov esa savdo-sotiq bilan shug'ullanadi. Ayni shu davrda u ekstremistik guruh a'zolari ta'siriga tushib qoladi. 2015-yilning oxirlarida ular Turkiyaning Istanbul shahriga borishadi. U yerda Dilmurod Rahimov hamda rafiqasi huquq-tartibot idoralari tomonidan Turkiyada bo'lish qoidalarini buzganlik va terroristik faoliyatga aloqadorlikda gumonlanib hibsga olinadi. Natijada turmush o'rtog'i Zuhra Rahimova 2017-yilda yurtimizga deportatsiya qilinadi. Dilmurod Rahimovga nisbatan esa respublikamiz huquq-tartibot idoralari tomonidan jinoiy ish ochilib, qidiruv e'lon qilinadi. Davlatimiz rahbarining 2018-yil 19-sentyabrda e'lon qilingan terroristik, ekstremistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilot va guruhlar tarkibiga adashib kirib qolgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini jinoiy javobgarlikdan ozod etish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi farmoni e'lon qilingandan so'ng huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan Dilmurod Rahimovning yaqin qarindoshlariga mazkur farmonning mazmun-mohiyati tushuntiriladi. Natijada Dilmurod Rahimov O'zbekistonning Turkiyadagi elchixonasi orqali farmonga muvofiq tashkil etilgan Respublika idoralararo komissiyasiga murojaat qiladi. Uning hujjatlari har tomonlama o'rganildi va qo'li qonga botmaganligi, qo'poruvchilik yoki terrorchilik harakatlarida ishtirok etmaganligi inobatga olinib, jinoiy javobgarlikdan ozod etildi. 7 yildan beri vatandan yiroqda yurdim. 7 yil deganda vatanga kirib keldim. Chetda yurgan vatandoshlarim kelishga qo'rqib, ayrim sabablar bilan kela olmayotgan odamlar bo'lsa, kelishini tavsiya qilaman. Chunki prezidentimizning farmonlari amalda ishlayapti, tatbiq qilinyapti. Prezidentimiz menga oilamni, ota-onamni, farzandlarimni bag'rimga bosishga imkoniyat berdilar. Bunga katta-katta rahmat. Davlatimiz tomonidan Dilmurod Rahimovga oilasi, yaqinlari bag'rida farovon hayot kechirish imkoni berildi. Endi to'g'ri yo'ldan adashmaslik esa uning o'z qo'lida.